salom mening aziz bolajonlarim kayfiyatingiz yaxshimi darsga tayyormisiz endi bolajonlar agar kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa bugungi matematika darsimizni boshlaymiz bugungi darsimiz mavzusi chaqalar bilan bajariladigan amallar darsimizning shiori matematika kerak har bir o'g'il va qizga aqlini va zehnini soladi to'g'ri izga demak bolalar biz matematikani chuqurroq o'rganishimiz kerak ekan ha bolalar bizga judayam kerak ekan bu fan bugungi darsda də siz xaridni to'lash uchun chaqalarni qanday maydalash mumkinligini bilib olasiz endi bolalar hozir quyidagi masalamizni diqqat bilan tinglaymiz quyidagi chaqalarni yana qanday boshqa usulda maydalash mumkin birinchisi 10 ta bitta bir o'n tengalik chaqani ikkita 5 tengelik bitta 20 tengalik chaqani ikkita 10 tengalik bitta 5 tengelik chaqani ikkita 2 iki tengelik va bitta 1 tengelik chaqaga bitta ikki tengelik chaqani esa ikkita bir tengelik chaqaga maydalash mumkin endi siz o'ylanib ko'ring shu quyidagi chaqalarni yana qanday boshqa usulda maydalash mumkin masalan yigirma tengelikni to'rtta besh tengelik chaqaga maydalash mumkin to'g'rimi bolalar o'n tengelikni bitta besh tengelik ikkita te ikki tengalik bitta te bir tengalik chaqaga maydalash mumkin bolalar endi sizga shunday masala xarid uchun pul to'lang sayyoraning uchta o'n tengelik puli bor edi sayyora bir piyola choy bilan chaqmoq qandga qaytibsiz to'lashi uchun pulni qanday chaqalarga maydalash kerak birch piyola choy yigirma tanga bir chaqmoq qandimiz sakkiz tanga demak sayyora pulini qaytimsiz to'lashi uchun ikkita o'n tengelik bitta 5 tengelik ikkita 2 tengelik va bitta 1 tengelik bo'lishi kerak endi bolalar quyidagi masalani diqqat bilan tinglang saodatning uchta yigirma tengalik chaqadan oltmish tangasi bor edi u olma nok va olxo'ri sotib olmoqchi bo'ldi saodat sotuvchiga pulni qaytimsiz berishi uchun pulni qanday maydalashi kerak bo'ladi olxo'ri 10 tanga nok 20 tanga, olma 20 tanga turadi qani o'ylanib ko'ringchi ham to'g'ri bolalar saodat ikkita 20 tengeligi bo'lishi va bitta 20 tengelikni ikkita 10 tengaga maydalashi kerak bo'ladi endi bolalar quyidagi vazifani siz uyga vazifa sifatida bajaring bitta banan 70 tanga turadi endi sizga shunday topshiriq chaqalar sonini imkon qadar kam ishlatgan holda banan sotib oling keyingi topshiriq o'ylaning 20 İk tengalik ikkita chaqani yana qanday maydalash mumkin bolajonlar bugungi darsimiz sizga yoqdimi endi siz o'z fikringizni bugungi darsda men deb davom ettirasiz sizga keyingi darslarimiz yana qanday bo'lishini xohlar edingiz o'z fikringizni menga yozib qoldirasiz men javoblaringizni kutaman bolajonlarim barakalla bolajonlar shuning bilan bugungi matematika darsimiz tamom e'tiborlaringiz uchun rahmat sog' bo'ling bolajonlarim vazifalarni vaqtida bajaring